Aziziz, braderlerim, bizler her hiç kaçan, hiç kimden kem bulmagan biz ve bulmayımız hem şiarı astıda her... Doğrusunu etsem bu kişinin topçisal kıyınrol böldü. Oldu mu ya verilgen yan bir iki ta taqlid sifatida beriladigan ovozlar sizlarni e'tiboringizga qaratmoqchi bo'lganimiz. Torlarda ham ovozi bor. Hamma musiqaning ovozi bor. Qachon qachon. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana yana sizlar bilan shu Sherali Jo'rayevning duborlari va O'tkir Sidiqovning dublyorlar yana ovozlarini o'qishadi. Shavkat akani izlab topib kelib, birgalikda bu kishining san'atlarini tomosha qilamiz. Qani ketdik. To'g'risini aytsam, bu kishini topish sal qiyinroq bo'ldi. Hozir mana topib keldik. Sizlar bilan birgalikda shu mashhur O'zbekiston xalq endi O'zbekiston qiroli deb atasak ham bo'ladi san'at sohasida. So'z Sherali aka Jo'rayevning dublyorlari, O'tkir aka Sidiqovning dublyorlari, ya'ni ovozlarini o'qishdi. Bundan oldingi videolarda ko'rgansiz. Qani tomosha qilamiz. Xormang Shakbat aka. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Qandaysiz aka? Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Bardam baxtmasiz. Rahmat. Mana sizni bugun topib keldik. Buni qarang. Sanatingizda. Mana mana shunday. Mana yoqib qo'yaylik. Hozir aziz YouTube obunachilari shu Sherali aka Jo'rayevning ovozlarini va O'tkir Sidiqovning ovozlarini, dublyorlarini qani Oxunjon Madaliyev, G'iyos Boytoyev, Ortiq Otajonov. Birin-ketin tomosha qilamiz qani. Qisqa bo'lsa ham yo'q. Qisqa birin-ketin tomosha qilamiz. Bizga vaqtimiz yo'q, nega qisqa. Bo'ldi. Aziz obunachilar qiziq bo'ladi, kuzatishni davom. Bizga tashrif buyurgan aziz tomoshabin do'stlar va hurmatli shahrimiz mehmonlari. Mana bugun juma kunlari, juma namoz kunlari biz mana shunday xonadonlarda bo'ldik. Bizga berilgan bir ikki ta taqlid sifatida beriladigan ovozlar sizlarni e'tiboringizga qaratmoqchi bo'lganimiz. Birinchisi O'zbekiston xalqlar do'stligi direktori O'tkir Sidiqovning ovozi bilan boshlaymiz. Bizga tashrif buyurgan aziz tomoshabin do'stlar va hurmatli shahrimiz mehmonlari. Shu yil yanvar oyining boshlarida O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev, Ortiq Otajonov, G'iyos Boytoyev, Oxunjonjon Madaliyev va shunga o'xshash Tojikiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan Abdurabov Olimov, Qodirjonjon Mirashurovlarning ovozini qo'limizdan kelgancha sizlarning e'tiboringizga qaratmoqchi bo'lganimiz mana shulardan iborat. Qo'limizdan kelgancha o'xshasa qarsa aytasizlar, o'xshamasa xayrlashamiz. Navbat O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayevning qo'shiqlaridan biriga taqlid sifatida bo'ladi skripka bilan. Torlarda ham ovozi bor. Hamma musiqaning ovozi bor. Qachon qachon. Sayrasang qo'ldagi sarim. Ana namim ulug'lanib kuylab o'tirman tanamda bor ekan zarra madorim bosgan izlaringni ko'zga surtarman onaginam doril omon kunlar keldi shafaqlar bukunlarga yetganlar bor yetmaganlar bor desa navbat aziz do'stlar navbat Ortiq Otajonov kelsa umr o'tangar vaqt o'tangar tonlar o'tangar taxt o'tar omad o'tangar vaqt o'tangar lekin hech qachon chiqmagas yodimdan sening yurishlaring sening kulishlaring holim so'rashlaring aziz do'stlar navbat G'iyos Boytoyevga qaramasang menam senga qaramayman
Shunchaki ko'z tashlashgan yaramayman. Tanalaning qovog'ingdan qorlar yoqsa yog'aversin. Qovog'ingdan qorlar yoqsa yog'aversin. Yorisharmi chehrang devam so'ramayman. Qaramasang menam senga. Qaramayman. Nobada bobo Murod Hamdovga. En yüzü gül yar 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 yesme meni zara hazrin vatı da can genem tünlerin bedara en yüzü gül yar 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 vedalar ayla var yestin ümit var var mı cehalde gel sen kebi dıldar var mı cehalde can genem sen kebi dıldar en yüzü gül yar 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 Aziz dostlar, dobat, Oxinjon Madaliyev kelsa. Bahar keldi, boqqa gulni yetaklang. Qiyosh chiqdi yer yuziga charaqlang. Qalb daftarin ochdim mayus. Varaqlanga seni islab nasibam seni islab aziz dostlar dobat Abdurafif Alimov kelsa chaman uchun labir gul bir yon chaman bir yon yon Sarvi sanamlar mudungungungungurur Saç bir yan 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 sumal bir yan Sarvi sanamlar mudungungungur Saç bir yan yan sumal bir yan yan Nobat Kadir can can buraya şurup kese Birga bo'lib yana olam gulladi bog' ko'rinmaysan Birga bo'lib yana olam gulladi bog' ko'rinmaysan Yashil baz kiydi har yon yashnadi bog' ko'rinmaysan Bir meni emas gul bahonar ham yo'llaringga zangar iltizor Badam zorlar gulin to'kib yozdi yaproq ko'rinmaysan Rahmat